Sevinch Ahmatova mana 4 yildirki boks bilan shug'ullanadi. Uning bu sportni tanlashiga otasidan boshqa hamma qarshilik qilgan. Shu sabab har bir jangida otasi va murabbiyi ishonchini oqlash uchun g'alabani maqsad qiladi. Ba'zilar hamma ota-onalar qarshi bo'lishadi bu boksga qatnashga, ammo meni dadamni o'zlari bu sportga qo'yganlar va men trenerimni mana shu ishonchlarni oqlab, ko'plab Xorazm qarshi musobaqalarida faxrli o'rinlarni egallab kelmoqdaman. Hozirki respublika ochiq chempionati bo'lib o'tayotgan chempionatda ham men ringga chiqish arafasidaman. Albatta, O'zbekistonni bayrog'ini balandlarga ko'tarib, olimpiada chempioni bo'lishga harakat qilaman. Qo'qon tumanida tashkil etilgan boks bo'yicha respublika ochiq turnirida bu kabi qizlarning faol ishtirokini kuzatish mumkin. Men boks sport turi bilan 3 yildan buyon shug'ullanib kelaman. Joriy yilda bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatida faxrli 2-chi o'rinni egalladim. Men bu viloyatimizning Chekat tumani, Turkmaniston Respublikasi bilan chegaradosh Olot tumanidan qatnashdim. U yer Chekat tuman bo'lsa ham zamonaviy sport inshootlari qurilgan. Biz u yerda shug'ullanib kelmoqdamiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa, yana oxirgacha shug'ullanib, oliy natijalarga erishamiz. Qo'qon tuman sport maktabi tashabbusi va hokimlik idoralar hamkorligida o'tkazilgan respublika turnirida 10 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar o'zaro kuch sinashdi. Ushbu musobaqani o'tkazishdan asosiy maqsadimiz respublika chempionati va kubogi hamda xalqaro turnir musobaqalariga saralab olish. Viloyat respublika terma jamoasi a'zolarini shakllantirishdan iboratdir. Bu musobaqaga respublika va tumanimizdan 200 ga yaqin sportchi o'z mahoratlarini ko'rsatyapti. Bugungi musobaqada men 48 kg vazn toifasida tushyapman. Bugungi raqiblarim Qoraqalpog'istondan va Qarshidan kelishgan. Ular ham yaxshi tayyorgarlik ko'rishgan. Qizg'in va shiddatli bahslarga boy bo'lgan jarayonlar tomoshabinlari orasida tuman hokimi boshchilik bir guruh huquqni muhofaza qiluvchi organ rahbarlari ham bo'ldi. Ular yoshlarga yurtimizda yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib, zafar cho'qqilarini zabt etishni tilashdi. Musobaqa g'oliblarini taqdirlash marosimi ham bayramona ruhda kechdi. Qizlar o'rtasida g'oliblar orasida qahramonimiz Sevinch ham bor. Endilikda ular kuchlilar qatorida terma jamoa safini to'ldirgan holda jahon chempionatlarida ham g'oliblik uchun kurash olib borishadi.